Selamünaleyküm, hürmetli talebeler. Selamünaleyküm sizler. Demek ki bugünkü dersimizle başlayalım. Bugünkü dersimiz transport taşıyıcıda, transport texnologiyası ve onun tizimi deyip nomlanadı. Şu dersimizde demek ki bizler ana şu hazır günde dolar bugün transport texnologiyaları ve onun demek logistikada uğruna malumatlar almışını ve evolüsiyasidan kelib hozirgi paytgacha demak trendda bo'lgan o'zgarayotgan zamonimizdagi muhim bo'lgan texnologiyalar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ma'lumotlar almashinuvi nima uchun biz uchun muhim? Iste'mol ishlab chiqaruvchidan yoki o'sha warehouse'da omborxonada turgan mahsulotga demak iste'molchi tarafidan xabar sotib olish demak xabar yetib keladigan bo'lsa o'sha makondan demak tovarimiz yo'lga chiqadi. Bundagi demak xabar sorting ya'ni taxlab chiqish markaziga o'sha bitta bo'lib chiqish markaziga yetkaziladi. Bu yerdan demak transport orqali markaziy sorting centerga yetib keladi. Bu orqali yana transport orqali tashilib hub markaziga. Hub markaz deyarli bu iste'molchiga yaqinroq bo'lgan hududda joylashgan bo'ladi. Hub markazidan yetkazib berish punktiga yetkaziladi transport orqali va oxirgi qismi yetkazib berish punktidan iste'molchiga tashib beriladigan joy. Demak, yani mana shularning har birini o'rtasida bitta elektron dastur ishlaydiki, mana shu orqali butun bir tizimimiz ish olib boradi. Bugungi darsimiz rejasini quyidagicha bo'lib olamiz. Birinchi o'rinda demak, bizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlar bazasi, transport dasturlari, bu dasturlarni qanday tanlaymiz, transport jihozlari texnologiyasi yoki transport yuk tashuvida kerakli bo'lgan vositalar texnologiyasi va hozirgi paytda muhim bo'lgan blokchain, avtomatlashtirilgan transportlar kabi texnologiyalarning hayotimizga kirib kelishi va ularning o'rni haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ma'lumotlar haqida gaplashadigan bo'lsak, demak devam etmemiz. Talab ma'lumotlar bazamizda demak ta'minot zanjiri uchun muhim bo'lgan eng asosiy narsalar demak mahsulot unga qancha mablag' ketadi va qanday ma'lumotlar muhim o'rin tutadi. Demak, mana bular ta'minot zanjirimizning asosiy uchta omili hisoblansa, ma'lumotlarimiz uch xil turga qarab bo'linadi. Birinchisi demak sifat standarti. Qay darajada yaxshi olib borilayotgani, yuboruvchi va yetkazib beruvchiga qanday holatda e'tibor beryapti. Bu juda muhim. Mana shularni belgilab baholab boruvchi sifat standarti kerak bo'ladi. Mana shular bo'yicha ma'lumotlar to'planadi. Ikkinchisi ma'lumotlar oqimi. Ya'ni bu yerda yuk beruvchi yoki yukni chiqaruvchi kishidan tortib o'rtada boya ko'rib o'tganimizdek har bir depoga yetib borayotganligini traktning o'sha tashiydigan yuk tashuvchining o'rni qayerda harakatlanyapti, qayerga yetkazib berdi. Mana bu hammasi ma'lumotlar oqimi hisoblanadi. Va demak, iste'molchini yuboruvchini demak qaroriga ko'maklashuvchi ma'lumotlar ham bor. Qo'shimcha bularni har birini ko'rib chiqamiz. Sifat standarti deganimizda asosan 5 ta omil hisobga olinadi. Bularning birinchisi demak aniqlilik hisoblanadi. Mahsulot aynan qayerda turibdi, qanaqa holatda turibdi,
Bu bo'yicha ma'lumot to'liq bo'lishi kerak. Ikkinchisi, demak, o'sha programmaga kirish imkoniyati mavjudligi. Bemalol foydalana olish imkoniyati. Keyingisi dolzarblik. Aynan o'sha mahsulotning holati dolzarbligi muhim hisoblanadi. Keyin vaqtiga ishlab berish. Vaqtida aynan qayerda, qachon, qaysi vaqtda yetkazib berilyapti bu bo'yicha ma'lumotlar va o'tkazish imkoniyati. Misol uchun bu yerda ba'zi bir qonunlar, ba'zi bir qarorlar bilan mamlakatlar o'rtasida yuk transport yuk tashuvi amalga oshadigan bo'lsa, o'tkazish zonasida muammolar chiqib qolishi mumkin. Qaysidir mahsulot o'tmay qolishi mumkin. Mana shular bo'yicha demak, sifat standarti bilan qaraydigan bo'lsak, o'tkazish imkoniyatining bor yo'qligi qaraladi. Xo'p, bundan tashqari foydalanish imkoniyatining mavjudligi, mahsulotga bo'lgan ishonchlilik, yo mahsulot emas, ko'proq aytadigan bo'lsak, yuk tashuvni ishonchliligi bo'lgan munosabat va yuk tashuvining qiymati bizlar uchun muhim omillardan sakkiztaligiga kiradi. Ma'lumotlar oqimi qanday amalga oshiriladi? Mana ko'rib turganingizdek, chap tomonimizda demak, o'sha OLX yoki Alibaba kabi veb saytlarni, savdo kompaniyalarini ma'lumotlari bizlar buni ko'ramiz. Demak, bu yerdan bitta klik qilishimiz orqali iste'molchilar bu buyruq sifatida ketadi. Bu orqali markaziy bo'limga yetib kelib, bu to'g'ridan to'g'ri buyurtmani omborxona departamentiga yuboradi. Bular demak uni tasdiqlashi bilan, ya'ni bizlar haqiqatdan bor tasdiqlashi bilan keyingi hujjatimiz transport boshqaruv tizimiga o'tkaziladi. Bu orqali avtomatlashgan xabarlar transportni harakatiga olib keladi. Transportlar, bundan tashqari, transport har bir depo hub markazlari shu orqali demak iste'molchilar bo'limiga va transport yuk tashuv departamentlari mana shu orqali birgalikda ishlashadi. Bular demak aniqlik bilan iste'molchiga mahsulotni yetkazib berishadi. Buni misol Maersk kompaniyasini misolida ko'rib o'tishimiz mumkin. Maersk bu Daniyadagi demak shipping kompaniyasi hisoblanadi. Ya'ni yuk tashuv kompaniyasi. Bu asosan ko'proq konteyner biznesi bilan shug'ullanadi. Dunyodagi eng yirik yuk tashuv kemada yuk tashuv kompaniyasi hisoblanadi. Ushbu kompaniya mahsulotni ko'rib turibsiz, sun'iy yo'ldosh orqali ma'lumotlar qayerdan qayerga ma'lumotlar yetkazilyapti ko'rsatib turibdi. Ofis orqali boshqariladi. Ofis orqali demak sun'iy yo'ldosh orqali kemani qayerda turibdi, qayerga boryapti, terminallarga yetib boryaptimi, terminallar ishlashi, bundan tashqari eng muhimi demak omborxonalar. Kemalar buziladigan bo'lsa ularni tuzatib berish markazlari qayerda ishlayapti. Mana shu to'rtta asosiy binolarimiz, instrumentlarimiz birgalikda ishlab borishadi. GPS orqali amalga oshirish. Endi keyingi faktorimizga o'tamiz. Demak, qaror qabul ishida ko'maklashuvchi. Bunda nima? Har doimgidek, demak, kompaniyada asosiy fikr qaror qabul qilish. Birinchi o'rinda kompaniyaning yuqori qismidagi missiyaga bog'liq. Demak, missiya qanday tuzilyapti? Kelajakka qaratilgan missiya bo'ladigan bo'lsa, demak, bu bilan birgalikda moliyaviy, marketing, iqtisodiy mana shu holatlar har bir departamentlar bir-biri bilan aloqaga chiqishadi. Ular har bir o'zining strategik qarorlarini qabul qilishadi. U demak har bir departamentga bo'lingandan keyin departamentlar ham o'zlarining taktik planlarini ishlab chiqishadi. Bu orqali doimiy ravishda demak qatnov yo'nalishlari qanaqa bo'ladi, qanday amalga oshiriladi, mana bu bo'yicha demak qaror qabul qilishimizga ko'maklashuvchi omillarimiz vujudga kiradi. Transport asirlari haqida gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda
ko'plab transport dasturlari, yuk tashuv dasturlari bor. Ulardan biri buni umumiylashtirib transport boshqaruv tizimi, ya'ni TMS deb atashadi. Buni vasfasi nima deydigan bo'lsak, bu oldin bitta qog'oz bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, hozir paytda bu raqamli dasturlashga o'tgan bo'lib, raqamli dasturlash orqali o'sha yukni yuk chiqaruvchidan toki yukni qabul qiluvchigacha bo'lgan vositalarimizni boshqaruvi deb tushunsak bo'ladi. Shularni avtomatik ravishda boshqaruvi. Buni boya ko'rib o'tdik, demak, ma'lumotlarimiz aniq, kirish imkoniyati bo'lsa, dolzarb, vaqtiga qarab va ko'chuvchan, masalan, konteynerlarimiz ko'chuvchan, ba'zi bir mahsulotlarimizga ko'chish qiyin bo'lgan mahsulotlarimiz bor. Foydalansa bo'ladigan, qo'shimcha qiymat qo'shadigan va mana shu turlari, omillari muhim hisoblanadi. Endi, demak, taktik va operatsional rejalashtirishimizda asosan bizlar, demak, yo'nalish va kunlik rejimlar, kunlik yoki haftalik mana shu rejimlar tuziladi. Bunda qanday turdagi kema yoki yuk tashuvchi yo'l transport vositasi, yoki poyezd bo'lishi mumkin. Mana shular aniqlab olinadi. Yetkazib berishda esa dokumentlar qanday yetkazib beriladi, hujjatlar bo'yicha vaqtga keladigan bo'lsak, natijani boshqarish qismiga ish bajarilgandan keyin qaytadan ko'rib chiqishadi. Ya'ni o'sha ish qay darajada samarali bo'ldi, mana buni tekshirib chiqishadi. Transport dasturlarini tanlashda birinchi o'rinda har bir tizim eskiradi. Eskirish imkoniyati bor. Masalan, o'zimiz Microsoftni misol keltiradigan bo'lsak, Microsoft kompaniyasi ham katta operatsion tizim hisoblansa, mana shu orasida dasturlarni har doim yangilab turishadi. Shunday transport dasturlari ham iloji bo'lsa yangilash imkoniyati mavjud bo'lsa, bu juda yaxshi imkoniyatlardan biri. Ba'zi birlar bir marta sotiladi va keyinchalik uni foydalanib bo'lmaydi. Ikkinchisi, har qanday muammo bo'lishi mumkin, iloji boricha zamonaviy muammolarni hal eta oladigan dastur bo'lsa, nur ustiga nur bo'ladi. Va bu uchinchisi, juda qimmat emas, hamyonbop sotib olish imkoniyati mumkin bo'lgan dastur bo'ladigan bo'lsa, bu uchun yana ham yaxshi. Bundan tashqari, yana bu yerda to'lovlarni amalga oshirishning osonligi mana shu ham o'sha dasturni imkoniyatlaridan biri hisoblanadi. Transport jihozlar texnologiyasini qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda eng muhim narsa hisoblanadi. Eng muhimi bu, demak, tabiatga chiqindi chiqarishni kamaytirish hisoblanadi. Qanday turdagi baklardan foydalanishimiz kerak? Qanday turdagi yoqilg'idan foydalanishimiz kerak? Mana bu narsalar muhim obyektda hisoblanadi. Demak, transportda. Bundan tashqari, hozirgi paytda, demak, yuk tashuvida muhim bo'lgan narsa bu ehtiyotkorlik. Yuklarning hozirgi paytda, demak, turlari ko'p, har qanday vaziyat bo'lishi mumkin. Va bu mustahkam ushlab iste'molchiga yaxshi holatda yetkazib bera oladigan transportlar vosita, demak, jihozlardan foydalanish muhim ahamiyatga ega. Bundan tashqari, demak, yukning xavfsizligini ta'minlab bera oladigan vositalar bo'lsa, yana bir transportimizdan imkoniyatlari oshgan bo'ladi. Endi zamonamiz o'zgarib bormoqda, zamonamiz mana bu transport yuk tashuvlarida ham bu narsani yaqqol sezish mumkin. Hozirgi kunda uzoqdan turib, demak, odam rolisiz to'g'ridan to'g'ri avtomatlashtirilgan holatda transportdan foydalanishyapti. Mana misol DHL kompaniyalari yoki FedEx kompaniyalari so'nggi iste'molchiga yetkazib berish uchun dronlardan foydalanish mana juda katta trendlardan biriga aylangan. Rivojlangan mamlakatlarda mana shunaqa ishlar amalga oshirilyapti.
Bundan tashqari katta yuklar keladigan bo'lsa, yuklarni to'g'ri-to'g'ri qabul qilib olish. Konteyner portlarda ko'rishimiz mumkin. Hozirgi paytda yuklar deyarli portlarda odam boshqaruvi kam. Demak, ko'p narsa avtomatlashtirilgan. Ikkinchi bir texnologiyalardan biri bu ma'lumotlarni bir joydan ikkinchi joyga o'tkazilayotgan ma'lumotlarni xabarni yetkazuvchilar o'rtasida bloklangan holatda yaratib berish blokchain sistemasi hisoblanadi. Bu hozirgi kunda transport yuk tashuvchi tizimimizga katta yordam berayotgan texnologiyalardan biri hisoblanadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, demak, yuklarni nazorat qilishni ta'minlash, tovarlarni xavfsiz va o'z vaqtida tejamli yetkazib berish. Bu, demak, transport texnologiyasi uchun juda muhim omillar hisoblanadi. Transport yuk tashuv boshqaruv tizimi strategik, taktik va operatsion rejalash uchun mukammal qarorlar ishlab chiqaradi. Bundan tashqari, ular yetkazib berishning bajarilishi, yuklanish va ish samarasini baholashni ham bir vaqtimizda ta'minlab beradi. Bu orqali transport boshqaruvidagi ishchi guruh osonlik bilan ishlay olishi ta'minlanadi. Hozirgi kundagi demak yuk transport operatsiyalari xavfsizlik va yuklarni muhofaza qilish uchun transport uskunalarining so'nggi texnologiyadan foydalanish imkoniyatlari ko'payib ketdi. Bularning orasida demak avtonom avtotransportlar, blokcheynlar va yangi avlod transport boshqaruv sistemalari kiradi va bular hozirgi kunda transport yuk tashuv tizimini ancha o'zgartirib yubormoqda. Mana bugunga bo'lgan darsimiz qisqacha mana shulardan iborat edi. Hozircha hayal, salomat bo'linglar.